Azizlarjonlar, bu keyingi серия расцветка si ichkalarimizni qaranglar, qanaqa go'zallik bo'lib chiqdi, qizlar. Вообще shimlarini kengligini ko'ryapsizlarmi? O'zini cho'nchaklari bor, shunaqa darajada keng chiqqan, qizlar. Go'zallik bo'lib chiqdi, qizlar, uchkalarimiz. Размер i 1-2lik, biri 46, 48, 50ga, ikkinchi размер i 52, 54, 56ga to'la to'kis tashlab turadi. Oldini uzunligi 80, orqasini uzunligi 85, qizlar, qaranglar. Oldi orqanglarni идеальный darajada yopib turadi. Qizlar, ulgurib olinglar. Muzdekkina hidi Kaliforniya. Qaranglar, g'ijim bo'lmaydi. Dazmollash shart emas, qizlar. Man dazmolsiz kiyyapman. Ro'mollarini ham shunaqa to'la to'kis qilib chiqarganmiz, qaranglar. Olinglar, qizlar, narxlarini 200 mingdan chiqarib qo'ydim. Shimlarini qaranglar, прямой fasonda qildim. Go'zallik bo'lib chiqdi, qizlar. Eng muhimi, yelkasi yelkadanda, bu yog'i shunaqa образка bo'lib turadi. Sizlarni ozg'in ko'rsatadi, qizlar. Ulgurib olinglar. Yuvib, yuvib mazza qilib kiyasizlar.